Shu qizim suvga ketsa hayallab qoladi-da. Hosila-yu! Ha, ena, hozir. Jiyan, Surxondaryoning Qo'ybesh degan qishlog'ida qarsillagan qamchiday bir qiz bor. Bu qiz senga juda mos. Shu qizga uylanishing shart. Uylanmasang ham uylanasan, uylansang ham uylanasan. Faqat bu qizga jaydar yigitlar yoqadi. Xullas, bu yog'i o'zingning qo'lingda. Qishloqda bolasiga o'xshadimmi o'zi? Hosilaxon, ana endi aniq jitaman senga. Jitolmayman, jitaman. Jitolmayman.